Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar. Bugun mana 22-sentabrga keldik. Mana bir do'stlarimiz uzumlarda eng zo'rini bozor bopini xada o'yini so'ragan ekan. Haqiqatda bu ham juda ham to'g'ri savol. Shuncha uzum bo'lgani bilan biz oltarida endi yomoni yo'q. Lekin bularda ichida eng zo'ri bari bir ham boshqachasi. Ham ular ichida baribir qaysinisidir eng zo'r bo'lish kerak-ku. Masalan, go'zal go'zal qizlarning ichida ham eng baribir hammasi ham chiroyli-ku, bir alohida ajralib turadigani baribir bo'ladi. Bu fakt. Mana endi baribir uzumlar hammasi ham mana chiroyli bir-biridan. Hoy, ajoyib chiroyli baribir ham haqiqatda. Bir-birini to'ldiradi, assortiment deydi, raznobarazniy deydi. Hammasi mana bir-biridan chiroyli. Buni uzumda o'zi bir-biridan go'zal ko'rinadi. Shu eng shularda ichida eng zo'ri baribir bo'lishi kerak albatta. Shular haqida bugun so'z yuritamiz. Дорогие товарищи, сегодня речь идет у нас в районе Ферганской долины, Ферганской регионе, какой самый ходовой виноград. Ну, у нас плохой виноград не бывает, всех вот красивый, трудно разбрать, все красивые. Ну, как сказать, женщина, у женщины некрасивый не бывает, все женщины красивые, все равно. Некоторые женщины особо отличаются с чем-то, характером или какой-то умом, что ли. Это сравнил на женщину виноград. Только не обижайте, это на, вкус на хороший. Вот сейчас идет речь, какой самый хороший, популярный на базаре в российский регион. А нашим городе, городские базары, какой самый популярный? Вот речь идет об этом. Ана ўрталар, бала ҳозир кўриб турсизлар, бу ерда ҳамма ўзим бир-биридан чиройли мана. Мана қаранг, ҳаммаси ўзгача чиройлик. Ҳали бир келинчакка ўхшаб турибди мана. Буларда ичида энди савол туғилади, ҳақиқатан жуда ҳам молодец. Aşı dostumuzga çiroyli savol bergan. Ana endi qoyilslarga yaxshi ham borliklari. Men hozir juda ham ezilib bo'shashib turdim. Bog'dishga kirib kinoga olib yurib, biram xursand bo'lib ketdim. Kayfiyatim yorildi. Vaqtroq kirganimda ham bo'lar ekan. Mana endi qarang, ko'rib turibsizlar. Bir-biridan chiroyli. Qaysinisi eng zo'ri qani o'zlaring? To reportajni boshlaganimcha bir topib turinglarchi. Вот как вы думаете, дорогие товарищи, самый популярный виноград, какой сорт? Подумайте, пока я начну репортаж. Мана карена. Бир-биридан чиройли, гўзал. Буни қайси бирини ёмонда бўлади? Лекин албатта буларда ичида ҳам бир нимаси бўлади, фарқи бори бўлади. Ana endi o'rtoqlar. Mana ko'rdilaringiz. Hozirgi ko'rganlarimiz tavarik, chunki borgan sari qish mo'ralab eshik qoqmoqda deydi-ku. Mana endi aylanib, mana shu bir joyga keldim o'rtoqlar. Mana endi maqtanishamiz. Mana hurmatli o'rtoqlar. Valla, selamun aleyküm yana bir bar. Hammalar yaxshimaslar, aman bo'ylar, qayerda bo'lsalar ham, iloyim, doim, kanalimizni ko'rib charchamanglar. Mana bugun 22 avgust kam kelib qolibmiz, xudoga shukur. Bir pasta, mana sentyabr oyini ham, kuzda birinchi oyini o'tkazdik, xudo xohlasa. Qishga harakat kelyapti.
Hammalar yaxshi mislar, omon mislar? Ishlar yuryaptimi? Charchamayapsizlarmi? Och qolmayapsizlarmi? Sovqatmayapsizlarmi? Mana yana albatta O'zbekistonimizda Farg'ona oblast Oltari rayonidan Polason qishlog'idan alangali salom Ashur akadan. Omon qoyil hammalaringga yaxshiyam. Kelalim bor ekan hozir ertalab Chimyonga bizga Chimyon yaqin sanatoriyaga vanna qilgani boruvdim. Seri vodorod suv bor. U odamni bir oyog'ingizni mazza qiladi, bellaringizni massaj qilib qandaydir ezilib charchab o'tiruvdim. Shu savol kelibdi. Ertalabdan beri masalan 10 da kelgan bo'lsam shu bog'dachaga kira olmayman. Ezilib nimadir yuk bosadi. Menacha kimdan kirgan ekan borganimda. Ancha-muncha suqilib qaragan edi. Yo'q, hozir boqqa kirib 100% emas, 500%ga kayfiyatim ko'tarildi. Qoyil, vaqtira kirolmayman. Bu daragi tavarishi. O'tirim ya vanna prinimal seri vodorod chimyon sanatoriya. Вот пришёл, лежал, отдыхал, что-то настроение нету. Надо было видео сделать, что какой самый лучший виноград. Вот сейчас после обед зашёл в виноградник, сразу настроение поднимался. Сам себе говорю, почему сразу не зашёл в сад на интервью. Что-то в саде что-то есть, да, себе пьяный человек и настроение улучшается. Это, слава Богу, у меня есть такой сад. Мене ультара раньше русча гатям гапырып койдым. Кейфиятым көтарылды. Мене енді хазыр сіләрді оныләңге мене үзімлерден татып қояман. Гапы оға ма. Жүрі шырын. Мене құрымалды ультара, бізі үзім базарларымыз 30 yil bo'lib qoldi. O'sha 91-yildan keyin mustaqillikdan keyin yo'llar ochildi. Rossiyaga borishni boshladi. Keyin uzumchilik rivojlandi. Mana 30 yil bo'libdiki. Shundan beri praktikamizda mana undan oldinlari Husayni bor edi, Damski palchik bor edi, kelin bormoq. Keyin Mercedes qo'shildi, Rizamat ota qo'shildi, Ketmon dasta qo'shildi. Asosan Rizamat ota qo'shildi. Hammasi yaxshi, lekin 30 yildan beri eng mana bizda 10-iyulda sezon uzum sezoni boshlansa Rizamat ota pishadi, keyin qora kishmish pishadi. Shu bo'yi boshlangandan keyin 20-iyullardan boshlab Husayni uzumimiz ham pishadi. O'sha endi o'sha rangi oqargandiki Rossiya bozorlariga ketadi. Bizda o'rtalar eng asosiy zo'r uzumlar ichki bozorga kam ketadi. Eng zo'rlari Rossiya bozorlariga eksportga ketadi, chunki eng zo'rlari olinadi, narxlari yaxshi olishadi. Keyin Toshkentga boradi yaxshilar, normalniklari asosan Rossiyaga eng bir massavoy o'sha eksport qilinadi chet elga, chunki o'sha bozorlar tortadi, narxi juda ham yaxshi bo'ladi. Mana endi shu 30 yildan beri meni nimamda, boshqalar ham shunga qo'shilsa kerak, eng narxi tushmagan mana hozir 20-dan o'sha 10-iyuldan uzum sezoni boshlangan bo'lsa, hozir bugun 20 bo'lsa, avgust oydan o'tibdi. Oydan 30 kun, 50 kun 60-70 kun bo'libdi sezoni boshlangani uchun. Biror marta mana eng uzumni zo'rini aytib qo'yay, shu Damski palchik uzumimizni. Mana. Damski palchik, kelin barmoq. Shu uzumimizni 30 yil mobaynida aka arzon bo'lib ketibdi, shuni tortmayapti deganini eshitmadim. Shu eng 30 yildan beri o'sha boshida Rizamat bilan teng yuradi narxlar. Hozir ham masalan hech qachon kelin barmoq uzumini bir pasayib ketganini ko'rmadik. 3 barobar pasayib ketadi. Husaynilar masalan. Husayni ko'p-ku masovi ekilgan. Lekin bu kelin barmoq Damski palchik hech qachon qora kelin barmoq ham bor, lekin shu oq damski uzumimiz hech qachon narxi tushib bir tushkunlikka tushmagan bozorda. Chunki buni ichki bozor o'lib qolganda ichki bozorimizda oladi. Masalan, Qo'qon bozorlari, Toshkent bozorlari, Samarqand jamiki ichki bozorlarimizda doim buni suyib iste'mol qilingan. Sababi o'ta shirin. Shunaqangi shirinki beg'ubor uzum. Lekin hamma uzum shirin, Husayni ham Rizamat, Mercedeslar ham
üzümde nemesi bulmuyordu. Lekin bu kelin barmak üzümümüzdü. Mazası özgeçe tamamı da alaydıgan. Bir ertelabda ıssık namanı yesiz. Cüleyen başkaça bir bahtalıyızı açıladı. Şunun için dostum, şu sual bergen dostumga rahmat. Duyem yakşı mavzuda ettiğiniz, şuna etmekten ben. Bana neticede bir de kino oldu, bir de kursat oldu. Kursan buldum, şu dostumuz konukarlı olsa yana cevap hat yazı varası. Bana ortalar şu yani bak kılaman digerler olsa kokmazdan hallegeniz içe, geçtere menen geçtere geçe şu damski parçaydı. İki taş oruyorlar çünkü bazarı hiç kaçar. İçki bazarı diye bana ölüp olmuyordu. Bana keçe 3 gün 4 gün buldu, şu Taşkent'de buldum. Ötken şu bugün Taşkent'deydim. Bazarlarda gördüm. Şu halatlar 20 bin diye. Ve bu etişik olsun, lakin bu ücreti ketten var. Kogan zorunlar diyeyim, şu narkı yetiyordu, lakin damski parçik, alakalı. Narkı bile acıralı duradı ki bunu saklaşayım. Saklaganayım zor, bakılaşka kılı saklaşırsam buluruz. Bokal geçe tururadı benim saklanış. Kurmalı ortalar, ben şu bakılaşka kılı saklaştık görse de var. Kim like hoş esten çıkmaktan ortalar, bana prasma oturup ence köpeği yaptı, Xudoga şükür, üsü yaptım. Albatta aşırı boyu bop gittim, ahuda hal olsa. Bana şimdi hemen yaptı, yapardım şekli. Bu daragi tavarışı, o nasıl regionu, sami, popülerini, bazarı, ne kadar güzel, Sena, Nepadovi, eti, damızki palçki. V Rusya tozu, vnuturni bazar, Taşkent, Gorod Kakand, aslında bu nasıl, Ferganski dalini, Gorod Kakand, oçin, виноград спрос много любит народ какандский зона очень базар нормальный покупает эпизод все какандский базар потом Ташкент основные самые лучшие номер один винограды импортируют в Россию у нас потому что цена очень приличная нормальный покупает поэтому у нас регионы вот 300 лет занимаясь виноградом после независимости в дамский пальчик никогда не цена не упал всегда ходовой вот Хусаин уже спускается вниз цена а это два-три раз дорого это дамский пальчик и вкус очень тоже на хранение тоже можно хранить до весны отличится этом Это наши дамские пальчики, дорогие товарищи. Вот узнали, о чем идет речь Шурали. Мене уртала, эке деген болсаларыз, шу. Лекин, озгина, хакикатем, келин гошам назирак, эту барды көп талап кылады. Уша, таналары узыге келіп, семіріп, уша бір кетман сапыдан, кетман дастадан кетті бүгінден кейін, не хасылды бір орады. Үнгече, to'xtalib turadi, kamroq qiladi. Husayni bo'lsa, u to'xtamay har yili qilaveradi. Bu e'tibor bermay qo'ysangiz, 1 yil ko'p, 1 yil oz qiladi, lekin e'tibor berib buni obutobini havosini olsangiz, har yili zo'r qilaveradi. Mana o'rtalar ancha gapirib qo'ydim shekilli. Shu bilan bugungi suhbatimizga hozircha yana hali abiddan keyinmi, kechikib qoladi, yana bitta ko'rsatuv qilaman. Mana o'rtalar ancha gaplashdik. Rossiya, Moskvadagi o'rtalarimiz, Ukrainadagi, Amerikadagi, Germaniya, Izraildagi, Koreyadagi, Murmanskidagi, Alyaskadagi, Irkutskidagi do'stlarimizga, Qozog'istondagi, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistondagi hamma do'stlarga alangali ashuralikadan salom. Nima savollar bo'lsa, beringlar, javob beramiz. Chunki hozir 15-20 kun qoldi. Uzumlarimiz bor, mevalarimiz bor, onorlarimiz bor. Şunun içinde kinoga avala kalayla kışta mazza qilib ko'ramiz. Kışta odoq bo'ladi. Kışta quru gapiraman xolos. Shungacha savollar bo'lsa beringlar. Onorlar pishib qoldi. Onorlarimdan ham xorsalang yeb ko'rsataman. Onor haqida ham reportaj berishim mumkin. Omon bo'ylar, sog' bo'ylar. Turur nisvam rastavasa. Spasibo za vnimaniye. Mnogo pismo polochayu. At gsvgchniki. Всем друзьям привет, gsvgchniki. Какой Вопрос можно давать, давай, дорогие товарищи. Адреса давайте, узбекистанский, кто узбекистанским ребятам служит. Сейчас возможность есть, могу найти, найдем. У кого адрес есть, кто служил ГСВГ, основной Ферганский регион или другой район Узбекистана. Найдем, если адрес есть.
Mana o'rtoqlar ancha gaplashib qo'ydik. Rus tilini hammasini gapirib qo'ydim. Menimcha rus tilidagi gaplarimni oda qildim. Qolganini o'rganib turaman keyingi so'zgacha. Omon bo'linglar hammalaringizga. Xayr, yaxshi qolinglar. Mana hozir bog'ni ko'rsatib chiqib ketaman. Mana shu o'rtoqlar. Mana bugungi reportajlarimizni oda qildik. Mana shu damızki palçek üzümümüz bo'ladi. Judayam güzel pişkan. Mana omon bo'ylar qayerda bo'lsangiz ham, mana hozir ancha judayam o'zim qandaydir o'sha bir og'ir his qilib jim o'tiruvdim. Nimadan kelib? Chimyon sanatoriyadagi vannadan kelib. Mana hozir judayam yengil bo'ldim. Rahmat borlaringizga shukr. Hammani ham menga o'xshab kanali bo'lsin, o'zimga o'zim havas qilaman, chunki ishim bor, mana kanalim bor. Shu bor mehnatimni ko'rsataman, chunki bir kimdir foyda oladi, kimdir xursand bo'lyapti o'rtoqlar. Men juda bundan faxrlanaman. Mana bularni ko'rganda odam yig'iladi, mana qarang buni. Jonivor. Mana. Mana shu, mana. Tamiz kipalchik mana. Qarang, bir-biridan go'zal. Mana shu kelin barmoq uzumimiz mana o'rtoqlar. Bu juda ham go'zal manzara. Ha, shuning uchun omon bo'ylar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Qayerda bo'lsa ham sog' bo'lib barcha do'stlarimizga shu ashragani bog'idan kelib shu mevalardan tatib ko'rish nasib qilsin do'stlarimizga. Hozir mana o'sha Balatokdagi damiskini ko'rsataman. Bu endi o'sha Husayn uzumlarimiz mana. Chiroyli bo'lib turibdi. Faqat yeyishdan boshqasiga yaramaydi. Mana bu endi o'sha chorni damiskiy palchik deyiladi mana. Qora damiskiy palchik. Bu ham zo'r, bozori yaxshi, lekin oq damiskiy baribir boshqacha. Slivalarimizni ham axtab qo'yay. Mana bular o'sha. Slivalarimiz, bu kuni ham ko'rsatganim. Mana shu yerda o'sha damiskiy. Palchikni ko'rsataman, mana o'sha Balatokdagi damiskiy. Shu mana endi shu Balatokdagi damiskiy palchigimiz. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar.